Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Bugun mana yana bir yaxshi yangilik bilan sizlarga ulashmoqchi bo'lib chiqdik. Bugungi mehmonimiz Amerika vizasini qo'lga kiritgan Ahmadjon bo'ladilar. Xush kelibsiz Ahmadjon. Assalomu alaykum. Taklif uchun rahmat. Va alaykum assalom. Ahmadjon, qayerdansiz? Men O'zbekiston Respublikasi Jizzax shahridanman. Jizzaxdan turib Amerikani mo'ljalladingiz. Shunday. Maşallah, zor bana niyet kanın, Jizzaxdan turup bana doğrudan doğru Amerika. Ne için aynen Amerika? Avvalam var, okuş için, aynası bakalavr için, ben Amerika'nın en yaşlı devletlerden biri de hesablıyım. Çünkü dünyanın en rojlengen devletlerden biri ve okuçlar için cüda köpüle mükünetler var. Katta kampanyalarda stajirovkalar ve okuçlar için mahsus grantlar. Ve uzun yaşlıktan çetelde okuşunu, aynası Amerika'da okuşunu cüda arzu okuluyordum. Şu sebeple. Bana şu arzuya kim sebepçi bugün? Bana şu arzuya avvalam var, katta insonlar, Mark Zuckerberg, shu kabi insonlarga o'xshash, mana shuni insonlardek bo'lish va shularga havas qilib Amerikani tanlaganman. Zo'r, demak sizning ham hayotingizda, azizlar e'tibor bering, oldingi suhbatlarimizda ham aynan Amerika ketadigan insonlarning havaskori bo'lgan. Albatta. Kimgadir havas qilib Amerikaga biz ketamiz. Albatta. Zo'r, demak sizda ham siz havas qilgan insonlar O'zbekiston fuqarosi emas. Aynen Amerika fuqaroları ve ular erişken yutuqlar sizni motivatsiyaga chorlagan. Albatta, Amerika'da nafaqat Amerikalik fuqaro, balki O'zbek fuqaro yurtdoshlarimiz ham juda yaxshi imkoniyatlar, juda yaxshi muvaffaqiyatlarga erishib kelishmoqda. Bunga yaqqol misol bo'lishi mumkin Bobur Akilxonov va Otabek Mahkamov. Mana shu ikkitan so'nda ham juda hurmat qilaman va ular ham men asosiy motivatorlarim bo'lishgan deb olaman. Ular ham menga asosiy sabablardan biri bo'lishgan. Gap yo'q, mana deysiz. Endi Ahmadjon, bizni kuzatib turgan yurtdoshlarimizga ushbu videoyimiz shunaqangi bir foydali bo'lsinki, ular ham Amerikani tanlashida nimalarga e'tibor berish kerak? Va Amerika universitetiga kirish qaysidir yoshlarga va qiyin yoki u joyga borish bizga emas degan bir eskicha qarashlar qolib ketib qolganda, aynan o'sha eskicha qarashlarini yengishimiz uchun nimalar deya olasiz? Xo'p, avvalambor yaxshi niyat yarim davlat. Avvalambor niyatni yaxshi qilmoq lozim. Va shu narsani aytmoqchi bo'lardimki, Amerika ham oddiy bir davlat. U yerda ham bizlarga o'xshagan oddiy studentlar o'qiydi. Har xil davlatlardan o'qishadi. Dunyoni deyarli hamma davlatidan bor. O'zimiz yurtdoshlarimiz ham anchagina va anchagina rivojlangan universitetlarda o'qishadi. Avvalambor hammadan miyalarida baribir bizlarda bor eskicha stereotip, ya'ni qotib qolgan tushunchalar, Amerika qiyin, bizlardan viza olishning imkoni yo'q va shu kabi tushunchalar bor. Men mana shu tushunchalarni avvalambor yo'qotishlarini xohlagan bo'lardim. Qanday qilib? Avvalambor bitta narsani tushunishlarini xohlardim. Hamma boradigan studentlar o'zimizga o'xshagan talabalar. Faqat va faqat ko'pchilik nimaga bora olmaydi? Ko'pchilik buni mashaqqatidan, mehnatidan qochishadi. Ko'pchilik mana shu mehnatdan, mashaqqatdan qochib o'zlarini oddiyroq davlatlarga yoki o'zimizda qolishni afzal ko'rishadi. Amerikaga bormoqchi bo'lgan odam avvalambor mashaqqatdan, unga keladigan mehnatdan va osroq mablag'dan qochmasligini maslahat bergan bo'lardim. Yaxshi. Mana sizda ham shunaqa fikr bo'lganmi? Amerikaga borish uchun Toshkentda tug'ilgan bo'lish kerak. Ha, shunaqa, ko'pchilikda shunaqa Toshkentlik bo'lishi kerak va yana bir juda ko'pchilik noto'g'ri tushunchasi bor, ota-onam boy bo'lishi kerak. Ota-onam juda boy bo'lishi kerak Amerikaga bora olish uchun. Mana shu narsani yo'q qilishni xohladim. Mani ota-onam juda bir oddiy oiladanman. Onam hamshira, otam oddiy savdogar. Xudoga shukr, yomon emas oilaviy ahvolimiz. Lekin odamlar o'ylaganchalik biz milliarder yoki millioner emasmiz. Oddiy oiladan va Xudoga shukr, men yaxshigina grant sohibiman. Mana shu universitetdan New Yorkdagi. Qancha grant? 138,000 dollar. 4 yil mobaynida. 4 yil mobaynida 138,000 dollarlik grantga ega bo'ldingiz. Albatta. Ani endi o'sha grantni qanday erishdingiz? O'zi umuman universitetni qanday topdingiz? Sizga consulting firmasi kerak bo'ldimi? Aslida o'zingiz ham harakat qilsangiz bo'larmidi? Endi chuqurroq kiramiz. Aha. Universitetni qanday topdingiz? Tushunarli.
Avvalan bor, üniversitet topşudan oldum. Ben Target Consulting firmasını toptum. Opaydı ben Dubai'de yaşarıydım. Ve internette bir okuvçı 130 bin dolar grant yutganını kurdum. Ve uzun gözüm savol verdim. Nemege ben yutu olmayayım ben. Akhir mende IELTS bor. Ben İngiliz dilini bilemem. Nemege ben topşurmasliyim kere, nemege ben bormasliyim kere. Dige motivasiya buldu. Ve yozdum. Ve utken ile Mart'tan, 2020 yıl Mart'tan boşla bize hareketini boşladık. Toxtang, diqqat qiling aziz. 2020 yil martdan boshlandi. Mart oyidan boshlandi Amerika harakati. Har qanday harakat qilmoqchi bo'lgan odamga kamida 1 yildan farqliroq muddatda boshlasharni maslahat beraman. Chunki Amerikada o'qishlar juda ko'p, yaxshi o'qishlar juda ko'p va siz avvalambor o'zingizga kerak bo'lgan o'qishni, sohangiz uchun kerak bo'lgan o'qishni va yaxshi bir shtatdan topa olishingiz lozim. Va bu vaqt talab qiladi, shuning uchun kamida 1 yil mobaynida vaqt talab qiladi. Yaxshi, konsultingni topdingiz. Konsultingni martda topdim va undan keyin dokumentlar yig'ishni boshladim. Dokumentlarni berishdi menga ro'yxatini to'liq qilib berishdi va IELTS'larni jo'natdik, insholar va hamma dokumentlarni mart, aprel oylarida o'zi topshirishni boshladik. Va iyul oylarida o'zi topshirish tugadi va biz universitetlarni tanladik kerak universitetlarni va Dubai'dan ham kirishga harakat qildim ben. Vizaga harakat qildim, lekin odam shunaqangi ko'p, chunki aynan Dubai'ga O'rta Osiyodan va dunyodan Amerikaga topshirish uchun kelishadi. Chunki hali ham karantin qoidalari bor Amerika elchixonalarida va hamma davlatda ham to'liq ishlayotgani yo'q. Shuning uchun ham Dubai'ga va Abu Dhabi'ga juda ko'p dunyo davlatlaridan kelishadi. Shuning uchun men vizaga kerakli paytda ola olmadim intervyu va vizam qolib ketdi. Shuning uchun yozda bizani protsessimiz ozroq cho'zilib ketdi. Va bu nima desam bo'ladi? Taslim bo'lishga sababchi bo'la olmadim va men Dubaydan kira olmasam O'zbekistondan kiraman deb men sentyabrda O'zbekistonga qaytib keldim. Sentyabrda O'zbekistonga qaytib kelib, protsessni yana davom ettirdik va kuzgi emas va bahorgi semestrga harakat qilishni boshladim. Bahorgi semestrga harakat qildik va oxirgi kerakli dokumentlarni dekabrda taxlab tugatdik bahor uchun. 2021 yil dekabrda, orada martda boshlama, dekabrda o'zi dokumentlar salkam tayyor bo'ldi. Va biz yanvarning boshida elchixonadan urgent appointment deyiladi, ya'ni tezkor intervyu talab qildik, so'radik. Hamma dokumentlarni jo'natdik va konsultingga kattakon rahmat. Hamma dokumentlar joy-joyida to'liq bo'lganligi uchun bizlarga intervyuga joy berishdi. Aslida hozirda juda-juda qiyin. Juda qiyin chunki odam ko'p juda. Va bizlarga intervyu berishdi va juma kuni kirib chiqdim va xudoga shukr, alhamdulillah, birinchi safarni o'zida vizani oldim. Huzur, monadiz. Qarang, vizaga kirganda ko'pchilikda hayajon juda kuchli bo'ladi. Albatta. Mana process, universitetni topdilaring, universitetlarga topshirdilaring, vizaga appointment ololmay 1 yil qolib ketildi. Ha, menda shunday. Yana dokumentlar taxlab turib, yana qaytadan harakat qilindi va oxiri vizaga erishildi. Bu yerda jarayon ham ancha qiziqdi. Albatta. Jarayon ham bir nima deydi, zavq beradi va boshqa insonga gapirib berar ekansiz, o'ylaymanki biz kuzatib turganlarda ham ichki hissiyot bar paydo bo'ladi. Bu jarayon shuncha vaqt talab qiladi. Biz o'zimizda oddiy universitetlarga qarasangiz, 2 kunda dokument topshirib qo'yasiz, o'sha 3-chi kunni sizga mana shartnoma, kontraktni to'la o'qib qo'yish. Ana endi vizani hissiyotlari qanday bo'ldi? Vizaga konsulda oldiga kelyapsiz. Men ham birinchi Amerika vizasini qo'limga kiritayotganda shunaqangi hayajon bo'lganki, zo'rg'a ushab turganman-da. Lekin konsulga shunday bir emotsiya bilan kirganmanki, menga viza berishing kerak sen deb turib, shunaqangi emotsiya bilan men kirgandim. Sizda qanaqa bo'lgan o'sha emotsiya? Avvalambor men juda katta ishtiyoq ham alam bilan kirganman deb olishim mumkin. Chunki men Dubayga bordim va Dubayga topshirdim. Menga u yerda intervyuga joy berishmadi. Juda kech berishdi va universitetimdan qolib ketdim. Va qanday qilib aytsam bo'ladi? Amerika pasportidan ozroq alam ham bo'lib qoldi, chunki men 1 yil universitetimdan qolib ketdim. Va juda katta ishtiyoq. Chunki men o'zi hamma protsessdan o'tdim, o'zi tayyorlanishni boshlagandim. Va kirishimdan 2 kun oldim va hammaga maslahat beraman. Men Amerika posolstvosiga bordim-da, yon atrofda kuzatdim. Binolarni, odamlar kirib chiqishini va eng muhimi, odamlar viza olayotganini ko'rdim. Va bu menga katta motivatsiya bo'ldi. Nimaga? Chunki iloji bor, odamlar olyapti. O'sha yerda 2 ta ishdan so'la bilan gaplashdim, turist vizalarini olishyapti va hattoki student vizani olgan bolalar bilan gaplashdim. Hozir maslahat so'ra, ular aytishib, bizani pasportsiz va ya'ni bizani elchixona juda yaxshi, xodimlari juda muomalali,
sizga juda yaxshi yordam berishadi. Faqat va faqat siz ishonch bilan kiring. Hujjatlaringiz to'liq, rasmiy va haqiqiy bo'lsin. Hech qanday fake, falsifika dokumentlar olib kirmang va sizga viza berishadi. Mana shunday komentlarni oldim, odamlardan juda yaxshi kayfiyatda kirdim. Va hammaga yana bir maslahat berardim, intervyuga iloji boricha vaqtliroq borishni. Chunki u yerda jonli navbat bor, ya'ni siz qanchalik vaqtli bo'lsangiz, shunchalik vaqtli kirishingiz mumkin intervyuga. Va 14-yanvar juma kuni intervyu bo'ladigan bo'lsa, soat 9 bo'ladigan intervyuga men 8 bo'lmasdan borib oldim. Anchagina vaqtli yon atrofni kuzatib, sharoitlarni o'rganib, o'zimni chiroyli, yaxshi formalarda, mana shu ham juda muhim, kiyim ham yaxshi formalarda bordim. Va o'sha yerdagi konsullik xodimlar juda muomilali, juda yaxshi. Qojonim, xudo xohlasa olasan vizangni. Hayajonlanma, hammasi yaxshi. Hammalar juda yaxshi muomalada kirildim va men kirdim, intervyuim 1 minutga bordi yoki bormadi. Men umuman qiynashmadi. O'sha Amerika konsuli qanaqa savollar berdi? Amerika konsul avvalambor kirgan paytingizda qaysi universitet deb savol berardi va menda so'radi. Lekin menda birinchi hol-ahvoldan so'radik. Ya'ni men salom berdim. Good morning officer, how are you? Menda javob keldi, yaxshiman, rahmat. O'zbekchada aytib beradigan bo'lsam, keyin so'radi, Amerika Qo'shma Shtatlarida nima qilmoqchisan, nima ketmoqchisan, aytdim. Bakalavr o'qimoqchiman, St. John's University, St. John's universiteti. New York dedi. Ha, New York'ta dedim. Keyin oldin viza olganmisan dedi. Men yo'q, birinchi marta. Keyin I-20 degan qog'oz bo'ladi, ya'ni anketa, mana universitetim qancha, grant qancha olganman, mana shu narsani so'radi-da. Bunday qarab, grant olganmisan deb qiziqib qoldi grantga. Grant katta edi chunki. Keyin ha, grant olganman desa, xo'p, menga gapirib ber, qanday qilib grant olgansan? Nimalar senda borki, ular shunchalik yuqori grant berishgan. Keyin aytdim, mana yutuqlarim bor. Inshola yozganman va boshqa extracurricular deydi, ya'ni volontyorstva yoki boshqa klublar, mana shuna qatnashganman desam, aniqroq aytib ber menga, konkretroq nimalar aynan extracurriculardan nimalar va yana yutuqlarni nomini aytib ber. Zo'r, demak, e'tibor bering azizlar, konsulga shunchaki yuzaki gap, yuzaki gap aytmaydi. Aniq. Volontyorski qatnashganman. Nomini aytishingiz kerak. Nomini aytish kerak. Menda mana shu nima desam bo'ladi, yana to'ldirish varianti bor edi. Keyin mendan confirmation deyiladi, ya'ni yana bir tasdiq so'radi. Aynan qaysi? Keyin men to'liroq gapirishni boshladim. Keyin yana bir narsa, agar tushunmasangiz, savolda so'rasangiz bo'ladi. Ko'pchilik qo'rqadi, hozir men tushunmay qolsam, savol so'rasam, u menga atkaz beradi, chunki men tushunmadim deb o'yladi deb. Yo'q, juda yaxshi. Savol so'rang va ular sizga yaxshi javob berishadi. Men yana bir confirmation so'rab boshladim. Xo'p, avvalambor meni IELTS'im bor, 8 ball. Aha, yaxshi. Yana nima? Men insho yozdim, motivation letter yozdim va adashmasam ularga anchagina yoqqan bu. Keyin yana nimalarga qatnashganman? Asian News Conference, TEDx Club deb gapirayotgan paytim TEDx Club deb qarab mendan confirmation so'radi. Chunki TEDx bu xalqaro klub, xalqaro klub va uni menimcha tanidi, nimaligini tushundim. Ha, TEDx Club. Men u haqda havo ifloslanishi haqida speech qilganman, nutq qilganman desam, yaxshi dedi. Qayerda nutq qilgansiz? Toshkentda xalqaro TEDx Club bo'lgan. Undan O'zbekistonda yoshlar saralab olingan, o'shanda qatnashganman va O'zbekistondagi, aynan Jizzaxdagi atrof muhit ifloslanishi haqida nutq qilganman. Va bu TEDxni maxsus sahifalarga chiqqan, internetga chiqqan. Mana shu narsani aytgan paytim u xursand bo'ldi. Ya'ni haqiqatan ham bor ekan deb, shuning uchun maslahat beraman topshirmoqchi bo'lganlarga. Faqat va faqat IELTS yoki SAT emas, qolgan extracurricularga ham qatnashinglar. Speaking clublar yoki konferensiyalar o'sha ham juda katta yordam berdi. Men aytdim, mana shu kabi milliy xalqaro konferensiyalarga, programmalarga qatnashganman. Yoshlar o'rtasidagi dasturchilik lagerida bo'lganman dedim. Keyin hammasini hisobga olgan holda dedim, IELTS mana shu yutuqlarni hisobga olgan holda dedim, menimcha ular mana shuni menga berishgan dedim. Yaxshi, ko'ngli to'ldi menimcha. Va keyin sizni sponsoringiz kim dedi. Men aytdim, mani sponsorim dadamlar. Keyin ular nima ish qilishadi? Shu oddiy tadbirkor va o'sha ishlaydigan joylarni aytdim. Bo'l, thank you Mr. Zairov, your visa is approved. Hayotimda eshitgan shu paytgacha eng yaxshi to'rtta so'z bitta gap deya olishim mumkin. Mana shunday, agar o'sha joyda men kirishimdan oldin odamlarni eshitasiz kabinkalarda va o'sha joyning o'zida bitta qizni men qaytib keladiganini ko'rdim atkaz bilan, chunki qo'lida pasport turgan edi. U studentskiy viza edi. Men mana shunaqa narsa iltimos qilardim.
kimdir davro olsa xursan bo'lmaydi va kimdir atkaz olsa xafa bo'lmaydi. Chunki hammani keysi boshqacha. Agar kimgadir 2 ta ishda atkaz olinadigan bo'lsa, bo'ldi, hammaga atkaz degan emas bu. Chunki men oldim deylagan 2 ta atkaz olindi. Ya'ni 2 taga rad javobi berildi. Aynan shu konsul, ya'ni sizga viza bergan konsul 2 ta odamga rad berdi. Yonidagi konsuldan. Yonidagi. Manidagi u davro bergan edi. U faqat turist vizaga edi. Ha. Adashmasam, u qizga lekin atkaz berilgandi. U qizga atkaz berildi. U va studentski vizada edi. Aytmoqchi bo'lganim, yonidagilarga qarash kerak emas. Hamon o'zini naqasi bor, yaxshi niyat qilib, yaxshi javob bersangiz, sizga viza berishadi. Ana endi, mana shu viza bilan bo'ladigan intervyuga bizda consulting ofisidagi xodimlar qanchalik yordam berisha oldi? Treninglar qilishdimi, nimadir yordam berdimi? Aytishim mumkinki, Target Consulting bu intervyuda menga juda katta yordam berishdi. Chunki nimaga? Chunki bu vizaga topshirish protsessini hech kim bilmagan. Na do'stlarim, na qarindoshlar va na hattoki ota-onam bilishmagan. Chunki dastlab, ha, dastlab topshirish niyatim bo'lganda martdan oldin, ya'ni martda boshlagan bo'lsak, uydagilarim ozroq qarshi bo'lishgan, chet elda o'qishimga. O'zi Dubayga ham zo'rg'a jo'natishgan, vazor. Demak, e'tibor bering, aziz, faqatgina sizda emas. Ha, demek, albatta. Viza olgan insonlarda ham birinchi qarshiliklar ota-onadan bo'lyapti. Nima uchun? Nima uchun boshida sizga qarshilik qilishdi? Avvalambor Amerika bu katta davlat, qiynalib qolishing mumkin, bizdan yiroqda bo'lasan. Deyishdi va ikkinchi o'rinda mablag' masalasi, chunki ular bunchalik yuqori grant olishimni kutishmagan edi. Demak, qarang, e'tibor bering, aksariyat ota-onada farzandga nisbatan ishonchsizlik. Ya'ni farzand ozgina bo'lsa ham, bu qo'y bolam, sen u yerda o'zing adashib qolishing mumkin, o'zingni eplolmay qolishing mumkin, yoki katta miqdordagi grant yuta olmasliging mumkin deb ota-ona farzandini ozgina bo'lsa ham shubhalanib qo'yadi. Shu o'rinda aytib o'tib ketaylik, aziz ota-onalar, farzandingizga ishonch bering. Qachon siz farzandingizga to'laqonli ishonar ekansiz, farzandingiz siz kutmagan shunaqangi natijalar ko'rsatadi va siz farzandingizni orqasidan faxrlanib yurishingiz mumkin bo'ladi. Davom eting. Albatta. Demak, men ota-onalarim bilishmagan, chunki xavotirlashgan boshqa, shuning uchun men qaror qildim. Hech kimga aytmayman bu protsessni. Hech kimga, hatto eng yaqin do'stlarimga, hatto ota-onamga, hatto qarindoshlarimga aytmayman. Faqat va faqat qo'limda viza bo'lgan payt ularga aytaman. Faqat va faqat xush xabarni aytaman deb oxirgi kungacha aytmadim. Viza olganimdan keyin telefon qildim. Ular 5 minut shokda, 5 minut nima bo'lgan protsessini tushuntirganimdan keyin bunaqa xursandchilikni hali ko'rmaganman ularni yuzlarida. Men ayta olishim mumkin, bu xato, bu qaror xato bo'lmagan. Ana shunday. Bu yerda men bir narsani sezdim. Demak, sizda mustaqil qaror qabul qilish qobiliyati shakllangan. Albatta. Tavsiya bering yoshlarga mustaqil qaror qabul qilishda nimalar qilish kerak ekan, nimalarga e'tibor berish kerak? Avvalambor aytgan bo'lardim, mustaqil qaror qabul qilish uchun avvalambor o'zingizga ishonish kerak. Odam o'ziga ishonish kerak va o'ziga ma'qul bo'lgan variantda uzoq kelajakka ma'qul bo'lgan. Chunki ko'pchiligimizda bor, o'zimizning sohamiz boshqa, lekin boshqa sohaga kirish osonroq bo'lsa yoki olinadigan oylik yaxshiroq bo'lsa, o'shanga qiziqib ketib qolamiz. Va maslahat bergan bo'lardim, qaror qabul qilishyaptimi, har qanday qarorni u butun umrlarga va uzoq kelajaklarga foydali bo'lsin. Faqat 1-2 kun uchun, 1-2 oy uchun, 1-2 yil uchun emas. Chunki har bir qarorimiz kelajagimizdagi bo'lajak qarorlarga ta'sir qiladi. Va men boshdan bosh ishonardim, Amerikada o'qish men uchun foydali, Amerikada o'qish menga kerak va men shu narsaga men o'ylab qaror qabul qilganman. Zo'r. Amerikada o'qishning 3 ta asosiy sababini ayting. Nima uchun aynan Amerika? Nima uchun aynan Amerika? 3 ta. Avvalambor universitetlarning ranking, ya'ni joylashgan o'rni, mana joylashgan o'rni. Yaxshi. Universitetni rankingi studentga nima beradi? Universitetni rankingi avvalambor diplom kuchi. Diplomi kuchi studentga nima uchun kerak? Xohlaymizmi yo'qmi? Chunki ishga kirishda baribir ham diplom hal qiladi va nafaqat diplom, balki o'qish mobaynida ular biladigan bilim orqali ranking qo'yiladi. Ya'ni qanchalik yuqori rankingdami, shunchalik yaxshi bilim beriladi. Yaxshi bilim beriladi. Demak, birinchisi bu ranking hisobidan. Aha, albatta. Ranking hisobi diplom kuchidan berayotgan bilimiga qarab ranking ko'tariladi, to'g'rimi? To'g'ri, chunki rankingda o'sha qanaqangi professorlar, professorlar soni,
doktorlar soniga qarab, qilgan tadqiqotlariga qarab universitetdan reytinglanadi. Xuddi shunday. Demak, siz yuqori reytingni maqsad qildingizki, undan siz yaxshiroq narsa kutyapsiz. Keyingi ikkita sabab. Xo'p, keyingi ikkita sabab bu Amerika davlatini o'zi. Chunki Amerika davlatida juda rivojlanganlik darajasi yuqori va ishni bitirgandan keyin ham ishlash mobaynida ham ularda juda ko'p imkoniyatlar bor studentlar uchun. Nima imkoniyatlar? Misol uchun bizani universitet stajirovka, ya'ni o'zbekchasiga hamkorliklari bor katta kompaniyalar bilan. Nima deydi? Stajirovka, internship. Internship, amaliyot. Amaliyot imkoniyatlari bor. Ha, studentlar amaliyotda. Albatta. Katta-katta kompaniyalarda amaliyot o'tish imkoniyatlari bor. Albatta. Xuddi shunday, bizlarda ham bor, Amazon bilan, Google bilan, IBM bilan katta-katta. Qaysi sohani tanlagandingiz? Computer science, ya'ni programmistika sohasida juda katta ishlar olib borganmiz an universitetimiz, chunki ham bizaniki New Yorkda va juda katta kompaniyalarning asosiy ofislari New Yorkda joylashgan. Demak, hozir gapingizni sezyapmanki, siz borayotgan yoki universitet tanlayotganda u universitetni obdon o'rganib chiqqansiz. Albatta. U universitet internship qilib bera oladimi, yo'qmi? Internship qilsa qaysi kompaniyalarga jo'nata oladi? Albatta. Hammasini o'rganib chiqdingiz. Professorlar nima deydi? Keyword sizlar, ya'ni ключевой nuqta universitet tanlayotganda o'sha universitetni obdon surishtiringlar. Albatta. Ya'ni mana o'sha ikkinchi faktor bu Amerika deyilyapti. Nima uchun Amerika deganda stajirovka deyilyapti? Ya'ni Amerikada eng katta kompaniyalar, IT sohasida kompaniyalarda stajirovka imkoniyatini beradigan universitet tanlayapti. Juda ham zo'r. İkkita sabab, juda kuchli sabab. Uchinchisi, va uchinchisi aytgan bo'lardimki, bu international experience. Va Amerikani men aytgan bo'lardim, eng katta hayot maktabi. Chunki aynan Amerikada dunyodagi eng katta xalqaro o'quvchilar soni bor. 900 mingga yaqin, salkan 1 millionga yaqin faqatgina xalqaro studentlar. Faqat Amerikani, xalqaro studentlarning o'zi eng katta miqdori Amerikada joylashgan. Zo'r. Demak, uchinchi sabab bu international students. Xuddi shunday. Va New York o'zida ham kursdoshlarga ega bo'lish. Xuddi shunday. 190 dan ortiq millat yashaydi. New York o'zida ham, bizning universitetning o'zida ham 100 ga yaqin millat bor. Deyolishim mumkin. Albatta, hali u yerga borganim yo'q, lekin bizda onlayn kontakt bor bo'lajak professorlarimiz bilan, bo'lajak studentlarimiz bilan. Aytmoqchi bo'lganim, mana shunaqa juda katta hayot maktabi. U yerda mustaqil fikrlash, mustaqil yashash va har xil millatlar bilan o'zaro aloqa va aytgan bo'lardimki, qolgan shtatlardan anchagina yaxshiroq. Zo'r. Va mana shu uchta sabab. O'ylaymanki, bugungi intervyuni ko'rgan odam Amerikaga ketish bo'yicha qanaqadir maqsadlar qo'ya boshladi. Va ketish uchun maqsadlarga qadamlar yoza boshladi. Ana endi eng bir nozik savolim, hammaga berayotgan savolim, hamma Amerikaga ketayotganlar uchun O'zbekistonga qaytasizmi? O'zbekistonga albatta. Qaytish niyat bor. O'zbekistonga qaytishning 3ta sababini ayting. O'zbekistonga qaytishning sababi, avvalambor aytgan bo'lardim ota-onam. Chunki ota-onam shu yerda, ularning xizmatlarida bo'lishim kerak, chunki menga shu paytgacha asosiy yordam bergan yaxshi imkonimizda birga bo'lgan ota-onam. Va ikkinchi o'rinda davlatim oldidagi qarzim. Qanaqa qarz? Chunki qarz oldingizmi? Yo'q. Yo'q, kredit yoki boshqa narsa emas, bu vijdon amri desam bo'ladi. Ya'ni shu paytgacha o'qidik, maktabda ta'lim oldik. Hamma-hammalardan men o'ylayman qarzdorman. Menga juda ko'p yordam bergan insonlar bor. Shular uchun ham qaytishim kerak va uchinchi o'rinda qo'limdan kelgancha men va'da bera olmayman. O'zbekistonda top kompaniyalar ochaman yoki boshqalarman. Qo'limdan kelgancha yurtimni mana shu sohani rivojlanishiga hissa qo'shish. Albatta, chunki men Amerikaga bordim, bo'ldi, o'sha yerda qoldim. Faqatgina pul bo'lsa bo'ldi, o'zim yaxshisiz ham bo'ldi emas. Chunki men borganim bilan hali shu yerda shuncha ukalarimiz bor, singlarimiz bor. Albatta, farzandlarimiz O'zbekistonda bo'ladi. Mana shuning uchun ham aytgan bo'lardimki, qo'limdan kelgancha O'zbekistonni rivojlantirish. Mana shu 3ta sabab. Zo'r. Aziz ota-onalar, farzandim Amerikaga ketsa qolib ketadi degan tushunchani noto'g'ri ekanligini mana shu yerda guvohi bo'lamizki, qanaqangi o'quvchilar, qanaqangi yoshlar Amerikada qolib ketishi mumkin yoki boshqa chet davlatga chiqib qolib ketishi mumkin. E'tibor bering. Oldiga qanaqangi maqsadlar qo'ygan, oldiga mana Ahmadjonning ham maqsadlarini eshitib ko'rdingiz. O'zbekistonda yashadimmi, shu yerda men qarzdorman degan ko'ngliga tukkan irodasi bor ekan. Demak,
o'qishlarda muvaffaqiyatlar tilab qolaman. Rahmat kattakon. Boya suhbatimiz boshida aytdingizki, kimgadir men havas qilgandim. Niyat qilib qolamiz, siz ham kimningdir havaskori bo'ling. Sizga ham kimdirlar mana yosh o'sib kelayotgan yoshlar shu akamizga O'zbekistondan chiqqan yurtdoshimizga havas qilib men ham Amerikaga boraman desa qancha bir savobga erishasiz. Demak, shunaqangi ishlar qilingki, shunaqangi xatti harakatlar qilingki, yoshlarga o'rnak bo'la oladigan inson bo'lib yetishing, alhamdulillah. Demak, azizlar, Amerika vizasi bo'yicha suhbatimizda bugungi sonini yakunlaymiz. Nuqta qo'ymaymiz, chunki bizda davom etyapti. Amerika vizalari davom etmoqda. Endi o'zi viza bormi degan savol chiqmoqda. Tak. Kingisi. Aha, mana shu joy. Mana Amerika vizasi azizlar. F1 viza. Zo'r, 13 yanvarda. Yo'q, 20 yanvarda chiqadi. 20 yanvarda 13 yanvar keyingi yilgacha sirog'i bor. Zo'r, New York shtatiga. New York shtati. Demak, omadingiz bersin. Rahmat, Amerikaga oq yo'l. Sog' bo'linglar, azizlar. Keyingi ko'rsatuvlargacha.